Mana. Mana, do'stlar, uchinchi mashinamiz Ilyos aka лично o'zlariga olmoqchi bo'lgan mashinalari Kia Carnival. Hozir yutib qolsak, o'zlariga kamerani qarataman, biroz so'zlarni olamiz. Mana, Kia Carnival 21 million 400 dan boshlanyapti. Hech kim o'ynamayapti. Ha, endi ketdi. Endi ketdi. 21 million 700 ga chiqdi. 22 millionga chiqdi. 23,5 milliongacha ketyapti. 23,5 milliongacha aka? Tozadan ham ketyapti. Ha, bo'ldi, to'xta, to'xta. 22 million 900. Ketyapti. 23 million. 23 million 400. 500. 23 million 500. Kim oldi? Kim oldi? Ровно 23 million 500 ga oldi. 23 million 500 ga man aytgandim sizga. 23 million 500 ga chiqadi dedim. Mana, do'stlar, 23 million 500 ga. 23 million 500 ga aytuvdik o'zi. Лично o'zingizga oldingiz, ha, buni? Лично o'zimga. Minib ketasiz farzandlaringiz bilan minib yurishga. Bu mashinani endi siz nimasini ayting, bir xarakteristikasini, aka. Bu mashinamiz 9 места li, 2021 yil mashina, без ДТП, без окраска, 83 ming пробег. 83 ming пробег da. O'zim tekshirib, ko'zim bilan ko'rib, именно o'sha mashina uchun kutib o'tirdim 2 soatdan beri. Ha. Buni hozir tashqariga chiqib, yana boshqatdan bir обзор qilib beramiz, ha, endi klientlarga. Xudo xohlasa, hozir olib ketamiz. Endi bu obunachilarimizga desak bo'ladi. Klientga emas, o'zingizni личный mashinangiz-ku. Yana shu обзор qilib ko'rsatamiz. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Nima qilamiz? Dars tomosha qilamizmi, chiqib yuboramizmi endi? Hozir pulini to'laymiz, chiqamiz. Pulini to'lab olib ketamiz. Olib ketamiz. Mana auksionni yadagida foydali tomoni. O'sha o'zini narxi 22 million qanchadan boshlanuvdi? 23 million 500 ga yutib oldik. Auksionda gadagida ustiga pul qo'yib yutib olsa bo'ladi. Keyingi shunaqa mashina kerak bo'lsa, yana bir уточнить qilib 23 million 500 ga yutdi-da. 23 million 500 ga yutdi. 23 million 500 ga. Xullas, kimga shunaqa mashina kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Auksionda arzonroq mashina topib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni o'tkazib yubormanglar, davomi bo'ladi. Chunki tashqariga chiqib, mashinani ham полностью обзор qilib ko'rsatamiz.